Kon metallurgiya sohasining ishlab chiqarish jarayonlarida hosil bo'layotgan chiqindi oqova suvlari ham iqtisodiy ham ekologik zarar keltiradi. Boisi uning tarkibida turli qimmatbaho metallar mavjud. Birgina Olmaliq kon metallurgiya kombinati aksiyadorlik jamiyatining obyektlarida sutkasiga 1750 ming kub metr oqova suv hosil bo'ladi va qayta ishlanib, texnik suv sifatida texnologiyada qo'llaniladi. Angrenkon boshqarmasiga qarashli oqova suvlarini qayta ishlash inshootida esa oyiga 45-50 ming kub metr suvlar qayta ishlanib, hudud relyefiga chiqarib yuboriladi. İnşaatımızın asosiy ishlari maqsadi shu Ko'chbuloq konidan, Semuron konidan chiqqan shaxta suvlarini, oqova suvlarini tozalab, ko'chsay soyiga tashlaymiz. Masalan, bir kunda 2100 kubdan 3200 kubgacha tozalash bilan birga ularni doimo kontrol boriladi, laboratoriyalarda analizlar olib boriladi. Mana shu analizlarni olib borgan paytda shular ma'lum bo'lyaptiki, suvlarni juda bu ichimlik suviga darajasigacha olib bora olmayapmiz. Bu suv xo'jaligi, dehqonchilikka ishlatish darajasiga olib borib, soyga tashlaymiz. Hozirgi paytda shaxtalarning kengayishi, ishlarning ko'payishi natijasida suvlarimiz ham ko'payib bormoqda. Mavjud muammoni bartaraf etish maqsadida dunyoning yetakchi korxonalari tajribasi atroflicha o'rganildi, tahlil qilindi hamda Finlandiya texnologiyasini pilot loyiha sifatida joriy qilish belgilandi. Shu munosabat bilan kuni kecha Finlandiyaning EPSOI kompaniyasining vakillari kombinatga tashrif buyurdi. O'zaro muloqot davomida suvni tozalashda ishlatiladigan uskunalar, reagentlar va iqtisodiy hamda energiya samaradorligi muhokama qilindi. Kompaniyaning hisob-kitobiga ko'ra, pilot qurilmani sinovdan o'tkazish 660 ming yevroni tashkil qiladi. Bundan 30% qismi Finlandiya hukumati, 50% Olmaliq kon metallurgiya kombinati, 20% ilm-fanni moliyalashtirish va innovatsiyalarni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi mablag'lari hisobidan qoplanadi. Okay. What company EPSA is? Asosiy ishlab chiqarish korxonalarimiz Finlandiyada joylashgan. Bundan tashqari Yevropaning turli mamlakatlarida servis markazlarimiz bor. Bugungi kunda Osiyo davlatlari bilan hamkorlik aloqalarini yo'lga qo'yyapmiz. Menga O'zbekiston bilan ishlash juda yoqdi. Boisi mutasaddilar ekologiyaga befarq emas. Ular ham biz kabi kelajak avlodga toza va mukammal tabiatni qoldirishni maqsad qilishgan. Olmaliq kon metallurgiya kombinatida boshlayotgan loyihalarimiz sanoat suvlarini toza holatga keltirib beradi. Bu nafaqat atrof muhitga zararni kamaytiradi, balki mavjud texnologiyaning uzoq muddat ishlashini ham ta'minlaydi. Dastlab bu yerda oqova suvlarini laboratoriya sinovlari orqali tekshirib ko'rdik. Endi esa sanoat tajriba uskunalarini o'rnatyapmiz. O'ylaymanki, bu kutganimizdan ham ko'proq natija beradi. Mazkur loyiha doirasida kombinatning rux zavodi, sulfat kislota sexining oqova suvlarini qayta ishlash inshooti hududida uskunani o'rnatish, ishlab chiqarish jarayonida hosil bo'ladigan kislotali oqova suvlarini tajriba sanoat sharoitida qayta ishlash va uning optimal rejimlarini aniqlash hamda texnologiyani sanoat sharoitida qo'llash uchun reglament ishlab chiqish rejalashtirilgan. Natijada sanoat oqova suvlarining atrof muhitga, jumladan yer relyefiga zararli ta'siri va mavjud jarayonda ishlatiladigan ohakdan olinadigan cho'kma miqdori kamayadi. Kombinat ehtiyojlari uchun ohak ishlab chiqarish hajmi va undan tabiatga tashlanadigan zararli gazlar miqdori ham minimal darajaga keltiriladi. Hozirda biz Angren oltin saralash fabrikasiga qarashli suyuq sanoat chiqindilarini saqlash omboridamiz. Ushbu suyuq sanoatlarni saqlash ombori sutkasiga 6720 kub suvni tozalab qaytadan ishlab chiqarishga yuboriladi. Ko'rib turgan joyingiz atrof muhitga ham ta'siri juda kam hisoblanadi. Chunki ushbu omborning ostki qismi maxsus rezina materiallari bilan izolyatsiyalangan. Bu izolyatsiya yerga va tuproqqa zarar yetkazmaslik, ya'ni bu ham changishlarni oldini oladi atmosfera havosini. Shu bilan birgalikda yerosti suvlariga zararli ishlab chiqarish jarayonidan hosil bo'lgan suvlarni borib qo'shilishini oldini oladi. Tog'kon sanoatida qayta ishlatiladigan texnik suvni tozaligi va zararli cho'kmalarni kamayishi hisobiga esa quvurlarning ishlash muddati uzayadi.